viktor gugo xo'rlanganlar romani episkop miriel 29 to'qqizinchi qism uning bu jinoyati qonun kodekslarining maxsus moddalari bilan alohida jazo turlari bilan belgilangan edi bu qochish besh yillik qamoq jazosi bilan tugagandi shundan ikki yilini jan valjan endi qattiq nazorat ostida ikki qavatli kishallar bilan o'tkazishga majbur edi uning jazo muddati jami 13 yil bo'lgandi muddatining 10 yilida u yana qochadi ammo yana qo'lga olinadi va yana 3 yillik jazoga tortiladi uning bu urinishi jazoning 16 yilga cho'zilishiga sabab bo'lgandi nihoyat jazoning 13 yili u yana qochadi uning navbatdagi ozodligi 4 soatgina davom etgandi bu 4 soat unga yana 3 yillik qamoq jazosiga tushgandi jami 19 yil bir ming sakkiz yuz o'n beshinchi yilning oktyabrida uni ozodlikka chiqaradilar u katorgaga bir ming yetti yuz to'qson oltinchi yilda bittagina nonni o'g'irlagani uchungina tushgandi biroz ortga nazar tashlasak qonun kodekslarini o'rganar ekan ushbu asar muallifi ikkinchi bor ushbu jinoyat non o'g'irlash voqeasidan tayanch nuqta olinishini va bir insonning taqdirini sindirib yuborilganligini ko'radi klod g ham non o'g'irlagandi jan val jan ham ingliz statistikasining aniqlashicha londondagi yuz berayotgan o'g'irliklarning har 4 to'rttasi to'g'ridan to'g'ri ochishlik bilan bog'liq ekan u qamoqqa to'liq tushkunlikka tushgan holda kirgandi undan chiqayotgan paytda esa u endi qalbida tosh qotgan qahrli qiyofada chiqqandi uning qalb qo'lida nimalar yuz berayotgandi o'zi biz bu haqida gapirib berishga harakat qilamiz jamiyat bunday voqealarga o'z diqqatini qaratishi kerak chunki uni jamiyatning o'zi paydo qiladi bu odam oldin ham aytib o'tganimizday johil ammo ahmoq odam emasdi uning vujudida tabiiy aql uchqunlari bor edi bu uchqunni esa uning yosh boshiga tushgan baxtsizlik shamoli o'chirib qo'ygan ammo hali ham bor edi u qamoqdagi mashaqqatli mehnatdan qiynalib ketganda har bir tasodifiy harakati uchun yeydigan kaltak zarbasi ostida quyoshning jazirama issig'ida bo'yniga bog'langan kishanlardan bo'g'ilib ketganda kechalari zax kameralarda taxta ustida o'tgan kunini o'zining achchiq qismatini kelib chiqish omillarini izlab mulohazalar yuritardi u o'zini sudya deb tayin qilar va bu sudga o'zini o'zi özü taklif qilardi u o'zining qamoqqa olinishida begunoh bo'lmaganini tan olardi u o'zini o'zi özü koir edi axir o'sha nonni so'rab olsa qarzga olsa olsaham bo'lardiyu biroz kutsa balki ular rahm qilib o'sha nonni berishlari ham mumkin ediku yoki biron bir ish xizmat evaziga ham nonni topsa bo'lardi lekin ochlik kutib tura olarmidi bunga qarshi juda ko'p qarama qarshi fikrlarni bahonalarni keltirsa bo'ladi birinchidan odamlar rostdan ham ochlikdan o'layotganlarida yoki bolalari ochlikdan o'layotganlarida kamdan kam tarzda bunga chidab tura olardilar buning uchun inson juda katta ma'naviy boylikka va chidamlilikka ega bo'lishi kerak u esa afsuski hatto go'daklar uchun ham o'g'irlik qilmasligi jamiyatning girbonidan olib ocharchilik balosidan qutulib ketmoqchi bo'lgan edi xolos u ochlik atalmish vabodan o'g'rilik yo'li bilan davolanmoqchi edi u o'zining baxtsiz xo'rlangan qalbi bilan gaplashar ekan ich ichidan uyg'onib kelayotgan vijdon ovozi uning nohaq bo'lganini hatto eng ayanchli daqiqalarda ham o'g'rilik qilmaslik kerakligini bu chora ahmoqona yo'l bo'lganini aytib o'z aybini to'liq tan oldirardi keyin u vijdonidan so'rardi bu ma'shum voqeada yolg'iz uning o'zigina aybdormi uning bu jinoyatga qo'l urishida shart sharoit zamon va makonning ham aybi yo'qmi axir u ishchi mehnatni sevuvchi inson bo'la turib ham nonsiz och qolgandiku undan keyin u o'z aybini tan olgandiku uning xatosini kechirishlik unga shunchalik qahrli jazo bermasliklari ham mumkin emasmidi axir qonun unga rahm shafqat qilishiham mumkin ediku axir adolat tarozisida jinoyat va shafqat pallalarini shafqat pallasi bosish kerak emasmidi axir bu jazo inson qalbidagi bor qolgan mehrni ezgulikni yanchib tashlamaydimi axir adolatning qahrli jazolovchi qilichi bu jinoyatni keltirib chiqargan boshqa sabab va omillarni ham ko'rib chiqishi kerak emasmidi va nihoyat qonun kuchlilar tomonida ekanligini va uning ayovsiz jazosi kuchsiz va baxtsiz odamlarni ma'nan va hatto jismonan halok qilishini va yana bu adolatning to'la bo'lmagan adolati balki nohoqligi mana o'n to'qqiz asrdan beri davom etayotganini ham hisobga olish kerak emasmidi u o'zidan o'zi so'radi inson jamiyati o'zining tasodifan adashgan bir a'zosini shunchalik vaxshiylik bilan ayovsiz jazolashi aqldanmi bir baxtsiz adashganni jismini ham ruhini ham majoqlovchi temir qo'llarga osonlik bilan topshirish to'g'rimi u o'zidan yana so'radi axir u kabi insonlar jamiyat uchun moddiy ne'matlarni barpo qilishda eng ko'p qatnashadilar lekin ne'matlarning taqsimotida ularga eng kam ulush berilishi oyday ravshanku nahotki u uning mehnatlari o'sha ayanchli jinoyatgacha bo'lgan halolligi bilan o'tgan davri inobatga olinmaydimi nahotki u rahm shafqatga arzimagan bo'lsa u mana shu fikrlarni mulohazalarni hayoliy tarozi pallasiga qo'yib jamiyatni o'z sudiga topshirardi va hukm chiqarardi u o'z taqdirini sindirib yuborilganligini uchun jamiyatni ayblardi va qachonlardir unga qarshi javob bo'lishiga undan hisob so'rashga on ichardi u qaror qildi uning jamiyatga yetkazgan zarari va unga jamiyatning bergan zarari orasida osmon bilan yercha farq bor va nihoyat u shunday xulosaga keldi uning qilgan jinoyatiga belgilangan jazo haddan tashqari ayovsiz va shafqatsizdir bu qonunsizlik unga nisbatan o'zining adolatli qarorini chiqarmagan edi nafrat aqlsiz va ko'r bo'ladi hazar qilish hech qachon o'zini oqlamaydi ichki seskanish esa o'z sabablarini doimo ko'rsata oladi jan valjan o'zining boshiga tushgan baxtsizlikdan ham ham hayratda ham qayg'uda ham ichki bir seskanishda edi chunki insonlar jamiyati unga shu qadar ko'p yovuzlik qilgandiki buni u doimiy his qilib kelardi u doimo adolat va qonun atalmish tizimning yirtqich yuzini ko'rardi va undan kaltak yerdi bu kaltak unga o'xshagan baxtsizlar baxtsizlargagina kuchi yetishini o'ylardi odamlar unga yaqin kelsalar og'riq sezardilar u har bir to'qnashuv zarba yeyish bilan yakunlanishini bilardi u onasidan so'ngra opasidan judo bo'lgandan beri go'daklik davridan beri bironta insondan mehr ko'rmagan bironta ham yoqimli so'z eshitmagandi u faqat qahrli nigohlarni g'azabli lablarni uchratardi xolos u azoblanish pallasida yanada battarroq og'irroq azoblanish pog'onasiga o'tarkan o'zicha bu hayotning urush ekanligini va u bu urushda va bu urushda bu u mag'lubiyatlar qatorida ekanligini o'zicha hal qildi uning yakka yagona quroli qolgandi bu qurolning nomi nafrat edi u mana shu yillar davomida charxlangan qurol bilan ya'ni ulug' bir qahr bilan nafrat bilan qamoqdan chiqqan edi